O'tgan ko'rsatuvlarimizda Samarqand shahridagi xonadonlardan birida 17 yoshli qizaloq o'zidan 50 yosh katta bo'lgan 67 yoshli onaxonni o'ldirganligi haqida lavha efirga uzatgan edik. Bugun esa Samarqand shahar jinoyat ishlari bo'yicha sudi binosida mazkur jinoyat ish ko'rib chiqiladi. Keyinchi? Keyin chiqib qaytib ketding-a? Inson hayoti eng oliy ne'mat hisoblanadi. Uning qadr qimmati qonun bilan himoyalangan. Buni tortgandan keyin bunisini qo'yib borib, mana shu yerga qo'ydim. Keyin qo'llarini sochimdan olmoqchi bo'lib, kuchim yetmadi. Keyin mana shu yerda ular baqani uje qo'llardan qo'yib yuborib, baqani urib qo'rqqandan keyin bilmasdan urib yubordi. Bilmasdan qo'rqdim. Biror narsa qilib qo'yadi deb qo'rqdim. O'sha yerda qochib ketishim mumkin deb ulg'urmadim. O'tgan ko'rsatuvimizda qiz marhumning xonadonida ijarada turgani aytilgan edi, ammo sud jarayonida onasi bu gaplarni inkor qildi. Biz oldin yaxshi edik, hech kimlari yo'q edi qaraydigan, kelib qarab yordamlashsin deganlari uchun men qizimni yuborganman yordamga. Uy ishlariga qarab turish uchun bu yordamlashib turar edi. O'sha kuni ham o'zlari telefon qilib chaqirgan edilar, menga qarash uchun deganlarida men yuborganman. Hiç qanaqa unaqa yomon niyatda, yomon maqsadda yuborganim yo'q. Qizimni ham unaqa yomon maqsadi ham bo'lmagan. Qarab turish uchun, qizim yordamlashish uchun kelib ketar edi. Lekin u yerda qizim hech qanaqa ijarada yashamagan. Bundan oldin shunaqa gap so'zlar chiqdi. Hech kim u yerda ijaraga yashamagan. O'zimni 3 xonalik uy joyim bor. Hech qachon men hech qayerda ijarada yashab yurmaganman. Fakt va dalillarni o'rganib chiqib, sudya hukm o'qidi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir qilganlikda aybli deb topilsin. Unga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi bilan Jinoyat kodeksining 85-moddasini qo'llab 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni tarbiya koloniyalarida o'tatilishi belgilansin. Jazoni o'tash muddati 4 yanvar 2022 yildan boshlab hisoblansin. 6 yil yosh qizaloq uchun unchalik katta muddat emas, ammo 67 yoshda hayotdan ko'z yumgan marhumaning hali farzandlari, nabirlari bag'rida umr guzaronlik qilishi imkoniyati mavjud edi. Farzandlar tarbiyasidagi bo'shliqni noto'g'ri va nomaqbul maqsadlar bilan to'ldirmaslik uchun ota-onalar ularga nisbatan yanada e'tiborliroq bo'lishi zarur nazarimizda. Bugun Chingiz Norqulov, Mashrab Ulashev, Samarqand.